Короче, opcha, biz mukammal qizlarmiz. Jorib taylaymiz. Вообще aqllimiz. Magistratura diplomimiz ham bor. Nimaga oyligimiz kam? Hay, buyapti, hay. Hozir o'yin o'ynaymiz. Gapimni takrorlaysan. Yutsang, mana shu pachkani hammasi sanga. Tushunarlimi? Ha, agar yutqizsak-chi? Faqat 100 juang bersang bo'ldi. Tushundingmi? Ha, bo'pti. Boshladik, opcha. Cho'chqa, cho'chqa, sigir, sigir. O'sha sigirning nechta oyog'i bor? To'rtta. Ha, jutqazding, sinush. O'sha sigirning nechta oyog'i bor deb takrorlashing kerak edi. Yamay. Sanda pul bormi? Berib tur. Yana o'ynaymiz. Boshladik. Cho'chqa, cho'chqa, sigir, sigir. O'sha sigirda nechta oyog'i bor? O'sha sigirda nechta oyog'i bor? Yana noto'g'ri javob berding. Nimasi noto'g'ri, opcha? E, jiyan, tog'ingga suyan. Yana noto'g'ri javob deb takrorlashing kerak edi. Shuning uchun yutqazding. Ya, крыса. Ha, yana o'ynayman. Senda pul bormi? Yo'q, qolmabdi. Ah, Peres, senda pul bor, a? Berib tur. Man to'yimga sepimga yig'ayotgandim. Berib tur bu yoqqa. Ber bu yoqqa dedim. Biz yana o'ynaymiz. Nima, piyoz setkaga solib qo'yganmisan? Yo'q, 100 yuan bor ekan mana. Ol, sepingga jig'aver endi qolganini. Biz yana o'ynaymiz. Boshlang. Xo'p, tayyormisan? Ha, tayyorman. Ana, pulni ol bu yoqqa, sinush. Jiyan. Yana yutqazdim. Charchab ketdim borku, yo bismillah. Opcha, ha. Agar plastik kartamni tushirib qo'ysam nima qilishim kerak? Ha, o'la dovdir. Agar plastik kartangni tushirib qo'ygan bo'lsang, bankka borib qayta o'rnatishing kerak. Yo'q, shunchaki egilib olsam bo'lmaymi? E? Ana, opcha. Nima deb senga egilishni maslahat bermayman. Nimaga? Chunki egilganingda boshingdagi miyang pastga tushib, pachag'i chiqib ketadi. Yo'q, Voy. Miyangga uray. Ana, miyam joyida qoldi, yerga tushib ketmadi. Peres, o'zi miyang bormikan degan savol tug'ildi. Tekslan, o'zingni jiyishtirib qiz bolaga o'xshab tur hammang. Ha. Ertalab turib hammang ishingga sho'ng'ib ketding. Badan tarbiyani, relaks mashg'ulotlarini kim qiladi? Tayyormisan hammang? Tashadik. Nargiz o'sha, yo bismillah. Voy, yiqilchma. Voy, astag'firullah. Imtihondan yiqilganday apting bilan tushding, ey. Orqaga tasha dedim, oldinga emas. Parasat, ko'chaga jilpinglab eshkillab ketavermasdan mashg'ulotlarga qatnash, Feruz. Qishloqda qizlari, podarka emas. Xuddi shunday. Menimcha hamma nima qilishni tushundi. Tashanglar. Nargiz o'sha, voy. Ey, Feruz qanisan? Voy. Turgandan keyin urushay desang, betam qotib ketganda eshak teri bo'p. Ha, o'la. Tugamay ketdi shu idishlarim, ey. Ey, menga qara, Peres, qachongacha shuytib idish tovoq juvmoqchisan? Eh, opcha, jaraga nos sepdingizda. Men shu joshligimdan beri idish tovoq juvaman. Nimaga? Hozirgacha juvaman. Men shu oshna og'aynilarimizda, qarindoshlarimiz hammasini tug'ilgan kunida, to'yida, challarisida idish tovoq juvib katta bo'ldim. Keyin ular erga tegib ketdi qizlari. Erga tekkandan keyin bizni uyga idish tovoq juvishga kelmadi. Men o'yladim, erga tekkandan keyin idish tovoq juvishni to'xtatadi deb. Chuchvarani ham sanagan ekanman. Bunday o'ylab qarasam, erga tekkandan keyin ham erimni qarindosh urug'larini idish tovog'ini juvarkanman. Hech idish tovoq juvish to'xtamas ekan. Haqiqatda anglab yetganingdan xursandman, Peris. Instagram ochamizmi? Ha. Trend olamizmi? Albatta. Bo'ldi, g'uncha, og'zingni jop baring. Instagram ochishimiz uchun yaxshiroq nom qo'yishimiz kerak. Odamlarni makillatib qo'yadigan bir qarashda. Xo'sh, nima nom qo'yamiz? Gapir, Feruz. Eshmamatova Feruz. Yaxshi. Senchi? Toshpo'latovna. Oho, yaxshi. Sen aytchi? Anoshka. Qanaqa nom bu? Bo'lmaydi. Qirolimning qirolichasiman. Shunaqa ham bo'lmag'ur nom bo'ladimi, ha? Boshqa ayt. Unda boshqasi bor. Dadamning erkasiman. Erka qizaloq, erkatoy. Bo'ladimi? Tavba qildim, bo'lmag'ir nomlar. Boshqa nom ayt. Mayli, aya, undan ham zo'ri bor. Sevgidan kuygan chiya bo'ri. Ha? San mani ustimdan kulyapsanmi? Basharingni buzib qo'yaman, o'ldirib qo'yaman, shu ham nommi? Ha, Feruz, nima qilib qaqqayib turibsizlar? Qochib turinglarchi. Ye, buxgalter olamiz. Voy, 30 ming so'mgami? Va men ketdim. E, men o'zi qonimda buxgalterlik bor-ku. Zo'r buxgalter chiqadi mendan. Assalomu alaykum. Men buxgalter bo'lmoqchiman, короче. Yaxshi, lekin bu yerda hisobchi deb yozilgan-ku. Ko'r. Menga farqi yo'q. Ha, menga farqi bor, og'zing javob tur. Men hazillashayotganim yo'q, men rostdan hisoblashni bilaman. Buxgalter bo'lmoqchiman. Gayak, buxgalterlik oddiy kasb emas, juda ham tez hisoblash kerak. Ha, mana men o'sha juda tez hisoblayman. Pulni qirrasi bilan 500 ko'raman sanab. Ha, hobbo, bu Jamila og'zingga oshpalov toza jonga tegdi-da. Ha, bo'pti. Keyin senga savol beraman. Bo'pti, hay. 14 ga 29 ni ko'paytir. 276. 136 ga 145 ni ko'paytir. 3786. 3 karra 7, 58. Voy, hamma javobing noto'g'ri-ku. Зато tez hisobladim. Endi meni ishga olasizmi, opa? Зато tez hisoblayman, ha? Ertaga ering seni to'ydan keyin orqangga tepib chiqarib oladi. Olinmaydi balki, ha? Boyatdan beri urinyapti. Nima olinmaydi, ha? Obbo, shu Feruz qizimga aql zakovat bo'lmadi-da. Uzum marketda bormi aql zakovat? Доставка qilib yuborsak. Jonga tegdi. Men bitta barkka yengilmayman. Ha. Tomog'im ketdi o'zi. Mana, shuni olib kelamizda. Feruz nima qilmoqchi bo'lsa endi. Hozir bunga momosini ko'rsataman. Ha. Ana, shu пылесос bilan kallasiga qo'yib olsangda. Voy, daraxtdan tarqagan, olinmayman deydi-ku bu, ha? Olinasan. Uf. Obbo. Uf, miyamga bir bo'lmag'ir g'oya kelmayapti-ku. Vo, bo'lmag'ir Pro Max g'oya keldi miyamga. Ana, bo'ldi. Ha, o'l Feruz, bu g'oyangga eshak ham hangraverdi. Obbo, bu Feruzni yaqinda erga bermoqchi edim-ku. Bir oydan keyin to'yi edi. Ha, bo'ldi. To'y atmen Feruz, sen qaytib kelasan. Qasdamanu azari. E? Nima deb yozilgan bu yerga? Banan juda sirpanchiq, ehtiyot bo'linglar. Bo'lmagan gap. Ishonmayman. Hech qanaqa sirpanchiq emas. Oy. Oy. Oy, ona, rostdan sirpanchiq ekan-ku belim. Voy, Feruz, nima qilyapsan? Banan sirpanchiq ekanmi? Вообще sirpanchiq ekan. Qo'ysangchi, bo'lmagan gap. Ishonmayman. Oy. Oy, oy, oy. Ehtiyot bo'lib yur, Feruz. Xo'p, rostdan sirpanchiq ekan. Birov yiqilib tushmasin. Tepaga otib yuboraylik. Nima deysan? Tomga otib yuboramiz. To'g'ri fikr. Birov jig'ilib tushmasin-da. Hozir o'zim otib yuboraman. Ana oppali. Bo'ldi, masala hal. Endi hech kim yiqilmaydi. To'g'ri aytasan, Jamila, zo'r ish qilding. Ketdik endi, o'tiraylik. Abbo, qaysi qo'ling singir, oyog'ing singir tomga banan po'chog'ini qo'ydi. Voy, aya, tomda banan po'chog'i bormikan?